Dostlar, yükleyen bagruşigimiz bilgisi kartı bu geldiği için ikkala tomonini ham ochib tashladim. Qo'lga qulay bir ishlovchi bor. Shu orqali ko'taramiz. Shlifovni yog'ochlar bo'lsin, 6 metr, 4 metr, palovoy taxta, hamma narsani O'zbekiston bo'ylab yetkazib beramiz. Har qanday zakaz olamiz, aytgan zakazni kestirib jo'natib beramiz. 370. Da. Хорошо, yo'lga chiqib ketishimiz bu juda ham bizga katta foyda keltiradi. Sababi shanba yakshanba ishxonalar ishlamasa, dushanbaga qoladi ishimiz. Andrey, spasibo. Спасибо. Хорошая дорога. Спасибо, удачи вам. Xalqaro haydovchilar eng oxirida haydovchilik qiladi. Bir paytda buxgalterlik qiladi, bir paytda ustachilik qiladi, buzilib qolsa yurishlik qiladi o'zining haqqini, huquqini himoya qilish uchun. Juda ham ochiq ko'ngilli insonlar ekan. Fitingda yordam qilgan mana shu akamiz bo'ladi. Davay. Siz bizga всё удачи вам. Тебе тоже. Хоч кит qolmasin desa kerak-da. Aziz kuzatuvchilar, hammaga assalomu alaykum. Kecha mashinani qabul qilib olib, gazlarini to'ldirib. Xo'p, 150 km boshqa adresga kelganman. Bu yerdan Samarqandga inshaalloh yog'och yuklab yo'lga chiqaman. Hafta kuniga juma, bugun inshaalloh yukni yuklab, dokumentlarni olib olishlikka ulgurishim kerak. Albatta, bu meni qo'limda emas, to'g'rirog'i ular ulgurib Nakmetler doğrulab berish kerak, bo'lmasam shanba yakshanbaga to'g'ri kelib qolsam, dushanba kuni dokumentni olishga majbur bo'lib qolaman. Mana yuk oladigan joyimga kirib keldim. Tonna 500 kilo yuk ortadi. Sal torroq ekan mashina qo'yadigan joy. Qancha qo'ydim? 10 kuni ishchilar ishlayotgan. Meni mashinamni uzoqdan ko'rib, garov o'ynashib qo'yishgan ekan. Bittasi Niderlandiya nomeri desa, ikkinchisi yo'q, u yerda nomer emas deb. Xullas, ikki ortada Niderlandiya degan odam bitdi hozir. Do'stlar, yuklaydigan bagrushigimiz bilgisi kalta bo'lganligi uchun ikkala tomonini ham ochib tashladim. To'g'riroq, bir tomonini ochdim, ikkinchi tomonini hali ochib ulgurmadim. Xo'p, boshlaymiz endi yuklashni. Shamka zo'rmikan? Bizda yoz bo'lib ketgan edi-ku. Belarusiya ham issiq. Bular isib ketdi desam, baribir sovuqligi bor ekan. Tashqarida shamol. Shapka yo'q edi. Futbolkani shapka qilib oldim. Tenti, yonbosh tenti.
boşaltıp açışlıkta sizlere göstereyim. Bu yerde açık bir mekanizmi var. Bu mekanizmi böyle eğer yoka torta diyen olsa. Mana shu holatda tortadigan bo'lsa, demak, tent tortilib taranglashadi. Endi bo'shatish uchun mana bu ruchkasini o'zidan surib, tishini bitib o'tkazib qo'yib olsa, mana. Mana bu holatda bo'shaydi. Mana xoli bo'lganligini ko'rib turibsizlar, endi bo'shalgandan keyin endi mana bu yerda maxsus ko'taradigan qo'lga qulay bir ishlovchi bor. Shu orqali ko'taramiz. Mana. Tortamiz. Tepa tomonga ham chiqarib olamiz. Tepa tomonga ham chiqarib olamiz. Bo'ldi mana, chiqdi. Endi tortsa kerak bo'ladi mana. Ayiz kuzatuvchilar, inshaalloh mana yuklashni boshladik. Umid qilamiz, perigruz chiqmaydi. Chunki bu yog'ochlarning og'irligini gapda ochig'i o'zim ham bilmayman. Umumiy hisobda 22,5 tonna yuk yuklashimiz kerak. Xo'p, ayiz kuzatuvchilar, agar shu kabi yog'och materiallari kerak bo'ladigan bo'lsa, Samarqandli akalarimizga murojaat qilsanglar bo'ladi. Assalomu alaykum. Aka, sog'lar yaxshimi? Sizmisiz? Sog'liklar. Ishlar yaxshimi, charchamayapsizmi? Rahmat. O'zingizni tanishtirib o'rasiz? Mən ismim Komiljon, Samarqanddanman, Urgutdan. Aha. Mən mana shu yerga kelib, Belarusiya og'zi, mana Evasiyevich degan shahrida yuklayapmiz mana taxtalarni. Xullas, mana shu Belarusiya bo'ylab har qanday yog'och mahsulotlarini, taxta bo'lsin, shlifovni yog'ochlar bo'lsin, 6 metr, 4 metr, palovoy taxta, hamma narsani O'zbekiston bo'ylab yetkazib beramiz. Har qanday zakaz olamiz, aytgan zakazni kestirib jo'natib beramiz. Murojaat qilaverasiz. Telefon qo'yamiz aka. Bemalol. Nomerimizni yozib qoldiraman. Aziz kuzatuvchilar, opisaniyaga akamizning nomerlarini yozib qoldiraman. Bemalol aloqaga chiqishlar mumkin bo'ladi. WhatsApp, Telegramingiz bormi? Bor, WhatsApp, Telegram. Aha. Центр бу инсайт. Одной будет сверху по центру. Надо, значит, либо пирог сейчас я буду. Так, сколько выходит одна пачка? Не, всех 7 и 7 будет, два ряда. Тут 7 и там 7, 14 пачек. Ага. Самое главное, что по ASM перегруз не давал. Не, ну понятно. Ну вроде бы проходит, но как бы впритык всегда-то плюс-минус, но... Тут где-то вообще есть? Вообще есть, тут проверить можно. Вообще есть, можно проверить, тут недалеко. Вот это маленькие плюс-минусы, да, они могут меня... Я знаю, но я ж... Отштрафовать и заблокировать все колесо, пока штраф не будут оплачивать, они будут, меня не будут отпускать. Вообще, когда съездить, далеко. Ладно. Так, отснимаешь мне ту сторону. Ага. А потом же все остальное я отсюда закинул и все. Хорошо. У нас оркаге 3 катор кылып, олдыге ям 3 катор кылып, ортаге битте коймокчы. Шунда перегруз чыкмайды дияпты, өзі ям уверенмәз. Енді мабадо перегруз чыкп болса ям. Перегруз чыкпаген хайдаучылар ам, нимба нәрсе диялмайды енді, дарды ичиде секин кетип урады. Майлы, давай кел кыламыз. Thank you.
Eski uzatuvchilar demek orqa tomonga 7 pastga, oldi tomonga 7 pastga yog'och yukladik. Buni hali og'irligini bilmaymiz. Shu holatda taroziga borib beramiz. Agar moslarimizga ortiqcha yuk berigura chiqmay qoladigan bo'lsa, olib ketaman. Bo'lmasam, demak bir pastgani tushirib ketishim kerak bo'ladi. Tam spoilerni qo'yib tayyor qo'ydim. Endi hozir fitosanitar kelib, holatni rasmga olib, hujjatlarni rasmiylashtirib olsa, shu bilan taroziga chiqqani ketaman. Taroziga chiqib, demak, o'qlarga tushayotgan hamda umumiy yukimni bilib olmasam, chegarada mashaqqatga uchrashim mumkin. Gosnadzor. Hozir bir holatni rasmga olib. Hujjatlarni rasmiylashtiradi. Askar uzatuvchilar agar dokumentlarimiz inshaalloh bitib qolsa, bugun yo'lga chiqib ketishimiz mumkin. Yo'lga chiqib ketishimiz bu juda ham bizga katta foyda keltiradi, sababi shanba yakshanba ishxonalar ishlamasa dushanbaga qoladi ishimiz. Hujjatlarimiz tayyor bo'lguncha taroziga bir chiqib ko'nglimizni xotirjam qo'ymasak bo'lmaydi do'stlar. Komil akam bilan birga mana hozir taroziga ketyapmiz. Salom hammaga. Hozir. Обоих назад. Я лучше назад сдам. Смотри сам, я тебе говорю, тяжело груженный, это лучше может назад. Там пускай посмотрят ребята по сторонам. Вообще сколько тонна? 37 100. Весь общий 37 100. 37 100. Да. Ну, давайте. Спасибо, Зарев. Можно зад, можно давать. А попереди, давай. Потому что там очень сложно. Там где-нибудь есть место, где развернуться? А ты туда будешь выворачивать? Ну да, по-любому. Вот там туда есть, ну, развернемся. Там большая стоянка есть. Вот, смотри, сейчас тебе покажу. Вот где пешеходный, видишь, нарисован? Ну. И вот так вот там по кругу, там большое место. Ага, хорошо. Eski uzatuvchilar persepimiz 2018 yil, Wilton saf mos utkali, faqat yonboshidagi demak yog'ochlari ancha eskirib qolgan, ayrimlari yo'q. Biz yog'och sexida bo'lganligimizdan foydalanib mana bunday yog'ochlarni buyurtma berdik. Klientlarimiz xursand bo'lib qoladi inshaalloh. Kengligini 2.5 santimetr qilib, yo'q, tayyor emas ekan hali. Mana tayyor. 2.5 santimetr mana bu yoqqa kiradigan joydan esa ingichka qilib qo'ydik. Endi mana shu yon bosh tomoniga terib chiqamiz do'stlar. İnşallah yüklerde yüklep, remillerde yakışlap tortup tayarlap koydum. Yani koşumca demek prensipimizde yok idi.
yonboş tahtaları paytdan foydalanıp klientlarımız xursand bo'lib qolishligi uchun buyurtma qilib yonboş tahtalar chiroyli qilib terib qo'ydim. Men tepada o'zining bir ikkitasi bor, yaxshi ular. Xohlasa klientlarimiz xursand bo'lib qolsa biz ham xursandmiz. İnşallah dokumentlarımız tayyor bo'ldi. Hozir tentni tortib, yopib choyni ichib yo'lga chiqib kelsak bo'laveradi. Ziga tushish kerak. Tushgan holatida tepa tomonini ham qolipi bor, qolipiga savolmasak bo'lmaydi. Asta-sekinlik bilan tortsak o'zi kelaveradi joyiga. Ana tortildi. Belarusiyaliklarga qoyil qoldim. Haqiqatan muomalasi zo'r, rosa yaxshi odamlar ekan. Hali unaqa natsist Moskvadagi daqali odam ajratadiganini ko'rmadim, to'g'risi Belarusiyada. Hozir mana oldimdan kelgan Renault haydovchidan so'radim, bir dona 6 razmerli fittingingiz bo'lsa bering desam, unda yo'qligini aytdi, lekin bu gapimni eshitib turgan mana shu yerdagi ishchi qayerdandir fitting topib keldi. Mana senga fitting deb. Rosa xursand bo'ldim. Padushkamni ishlankasida ozgina teshik joyi bor ekanda. Shunga fitting qo'yib qo'ymasam havoda qattiq yo'qotish bo'lyapti. Ya qoyil lekin. Andrey bizga dokumentlarimizni olib keldi. Aha. Raspisivsiz suvda? Ruchka. Так, смер один экземпляр у вас останется, да, получается? Здесь распись. Андрей, спасибо. Давай, счастливо. Андрей. Хорошая дорога. Спасибо, удачи вам. Hop, ayz kuzatuvchilar hujjatlarimizni bir qator ko'zdan kechirib olamiz. 28 kuba, 29 kuba salkam bo'libdi. Smerlarimizni ekzemplyarini ko'rib olamiz. 1 ta, 2 ta, 3 ta. Xullas, aziz kuzatuvchilar, mezdorodni haydovchilar, xalqaro haydovchilar eng oxirida haydovchilik qiladi. Bir paytda buxgalterlik qiladi, bir paytda ustachilik qiladi, buzilib qolsa yurishlik qiladi, o'zining haqqini, huquqini himoya qilish uchun. Dokumentatsiya ishlarini olib boradi, buxgalteriyani qiladi, hisob-kitobni qiladi. Xullas, oxirida ozgina fura haydab qo'yadi. O'shaning uchun agar bu sohaga kirib kelmoqchi bo'lgan hamyurtlarimiz, do'stlarimiz, ukalarimiz bo'lsa, xo'p, dokumentatsiya ishlarini tushunadigan darajada ozgina ilm olinglar. Juda ham ochiq ko'ngilli insonlar ekan. Fitting yordam qilgan mana shu akamiz bo'ladi. Davay. Спасибо за всё. Удачи вам. И тебе тоже. Давай. Удачной дороги. Удачи вам. Хасяня. Allah dostlar, doğada bop durasılar. Kettik hani.
Aziz kuzatuvchilar, bu safargi mashinamiz demak 100% metanga yuradi. Bunaqa Yevroprokhodnik orqali zapravka qilinadi. Xo'p, gazimiz bor, lekin yo'lda qanaqa holat, qanaqa emas. Shuning uchun yo'limda uchragan zapravkadan gaz quyib ketyapman. Sababi o'tgan safar ancha qiynab qo'yganligi uchun. Yevroprokhodnikda o'zimizga tortamizda. Qattiq sursak ana bo'ldi, tushdi. Endi o'zimizni mana O'zbekiston hamda Rossiyalarda ammo bo'lib ishlatiladigan Euro 3, Euro 4 akademiyalarga kiruvchilar yetmay qoldi-ku. Ozgina orqaga yuramiz. Ozgina orqaga yuramiz. Yurishimiz uchun buni yopishimiz kerak. Yopmasak, demak mashinamiz siljimaydi. Mana kirdi. Endi o'zimizda Euro 3 hamda Euro 4 gaz lagichlari xo'p tayyor bo'ldi. Mana bu yerda. Qaysinga zarab ketdi? Все. Пошло. Я насколько не дергал, не ушло. Потом тетенька скажет, восьмая колонка, конец заправки. Ага. Сброс, переходник туда и бабки. Теперь за линию. А бок вот этот. Ну, тут нельзя стоять, вот тут, пожалуйста. Да, конечно. Когда заправить, она объявит. Восьмая колонка, конец. Ага. Belarusiyada deyarli. O, bo'ldi. Belarusiyada deyarli barcha taksilar nima deb yurar ekan? Birinchi zibros qilamiz. Ana zibrosdan keyin kelib ana shu переходник bo'lmasa, bizning mashinamizga demak zapravka qilishning imkoniyati yo'q ekan. Shuni sotib olishimiz kerak. O'zbekistonga borganda buni передelga qilib boshqachasini qo'ysak bo'ladi. Lekin yetib olguncha masalani hal qilishimiz kerak. To'lovni demak Visa karta orqali amalga oshiramiz. Zapravkalarda hammasida demak Visa kartani ishlatsa bo'ladi, faqat naqd pul qilish jarayoni sal muammoroq. Komissiyani ko'p oladi. 10-12% komissiyalar naqd qilish uchun. Qiziq joyda zapravka qilish jarayonida proxodnikni berish olishdan oldin tek pasportimizni berishimiz kerak ekan. Qochib ketib qolmasin desa kerak-da. Ha, спасибо. Zapravkamizni qilib oldik do'stlar, endi yo'limizni davom ettiramiz. Ketdik do'stlar, inshaalloh. Qornimiz to'ydi. O'zimni qornimdan ham ko'ra ko'proq shu ulovimni qornini o'ylaydigan bo'lib qolganman oxirgi paytlar. Chunki buni qorni ochib qolsa meni tomog'imdan ovqatim o'tmay qolyapti. Xo'p, demak olg'a do'stlar. Xo'p, probeglarimizni nol qo'yamiz. 216 km yurib zapravkaga kirgan ekanman. Xo'p, bakim yarim bo'lgan edi. Taxminan 400-450 km yurar ekan. Hisob bo'yicha.